Offline darslarimda 10 yildan ortiq shu taomni o'rgatganman. Ovozlari ishtahangizni ochdimi? Bugun retsepti bilan bo'lishmoqchiman. Kefir yoki qatiq, tuz va разрыхлитель ni solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Yog' va ikkita tuxum solamiz. Aralashtirib olamiz, so'ng un solib, yumshoqqina xamir qoramiz. Tayyor bo'lgan xamirni 20 daqiqaga tindirishga olib qo'yamiz. Начинка si uchun tovuq filesidan qiyma chiqarib olamiz. So'ng mayda qilib qirg'ichdan chiqarilgan piyoz, tuz va ziravorlarni solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Tingan xamirni xuddi manti, chuchvaralarga yoygandek qilib, yupqa qilib yoyib chiqamiz. Kichikroq kosa yoki piyola bilan xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib shakl berib chiqamiz. Klyar uchun bizga suv, tuxum, yog' yaxshilab aralashtiramiz. Tuz va un solamiz. Klyarimiz tayyor. Yoyilgan va yumaloq qilib kesilib olingan xamirlarni o'rtasiga tayyor bo'lgan начинка mizdan qo'yib chiqamiz va ustidan tayyor соломка pechenelarini qo'yamiz. Yaxshilab yopishtiramiz va o'rtasidan kesamiz. Kesilgan joyini bir-biriga yopishtirib chiqamiz. Avval klyarga, so'ng non talqoniga yaxshilab botirib olamiz. Tovaga yoki qozonga yog' solamiz. Yog' qattiq qizib ketmasidan o'rtadan pastroq olovda har bir tarafini tillarang qilib, bo'g'irsoq pishirgandek qilib pishirib olamiz. Ha, xavotir olmang, ichlari ham yaxshi pishadi. Videoga like bosib, yaqinlaringizga ham yuborib qo'ying. Ishtahangiz ochilsa, Robiyangiznikiga mehmonga keling.